Assalomu alaykum, hurmatli insonlar. Bugun dasturimizga bir nechta san'at sohiblarini taklif etganmiz. Festrada xonandalar Abdulla Qurbonov, Anvar G'aniyev va Anvar Sanayevlar. O'ylaymanki, suhbatingizni befarq qoldirmay, birin-ketin so'rasham. Anvar aka, xush kelibsiz aka siz ham. Ehsonmi, yaxshimi, sog'lig'ingiz yaxshi. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi aka? Rahmat, rahmat. Ko'rinmaysiz. Chaqirdinglar choy ustiga, endi sekin tashrif buyurdik. Yaxshi, yaxshi. Abdulla aka, ishlar qalay aka? Qormay, Akmalxon, charchamasdan yuribsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xonadonlar tinchmi? Rahmat, rahmat. Hojona yaxshimilar? Bo'lmasam-chi. Anvar aka, muhabbat kuychisi bo'lib yurgan bo'lsangiz kerak. Endi xalq xizmatdamiz har holda. Qadamingizga qasanot. Rahmat, rahmat. Hurmatli mehmonlar, bugun dasturimizning ilk an'anaviy savoli bolalik shirin xotiralari. Bolalikda qanday o'tgan va qayerda o'tgan? Bolalik haqida ikki og'izdan gaprasiz. Anvar aka, sizda qanday boshlangan bolalik? Endi menda birinchi endi albatta Chirchiqda tug'ilganmiz. O'zim umuman qo'shiqqa qiziqmasdim. Faqat yana shu nima desam bo'ladi? Traktorga qiziqardim, nima? Traktorga? Traktorga. Qanaqasiga? Anoki mahallada yer haydagani kelgan traktorlarga, qanaqasi traktor? Yo'q. Aytmoqchi bo'lganim, yo'lda traktorlar o'tib qolsa, shunday ko'rib, mana qachon traktor haydirkanman degan xayolim o'tardi. Qo'shiq san'atga qiziqish qachon uyg'ongan? San'atga qiziqishimiz 21 yoshlarimizda ulg'aygan bo'lsa. İstiyam o ses ko'chalaring bisyar, bisyar. Albatta, uni qo'shig'imiz bilan qo'shdim. Tamam. Abdulla aka, menimcha siz bolaligingiz bilmagan odam bo'lmasa kerak. O'zingiz ham ozgina oydinlik kiritib, bir eslanmagan, gapirilmagan joylar, tesha tegmaganlardan, Abdulla aka. Endi Akmalxon, men bo'lu. Bunaqa qo'shiq umuman xayolimda yo'q edi, deb ukam. Endi biz navoy bo'lganman, mana shu qo'llarim bilan men onajonim menga ikki tugunchi berib qo'yar nonlari bilan. Borib sotib kelardim. Omiydigan odamlarni ham kerak bo'lsa qo'lliga tutqazardim. Tushunyapsizmi? Chetga savorardingiz. Chetga savorardim. Oxiri olib ketaverardi. Yeyin, menga non berib qo'ydi, pulim qani deb qolaverardi. Anvar aka, sizda-chi? Endi biz do'rakash bo'lganmiz. Keyinchalik instituga topshirib, Hamza kelishida ozgina o'qib, keyinchalik rahmatli mana Muhiddin aka Xolid bilan birgalikda juda ham to'ylarda udani chalib yurdim. Yana bir ajoyib san'atkorlar Xon Hasanov bilan ham birgalikda yurdik. Juda yaxshi. Aytganda Dubayda konsert berib keldiz. Abdulla aka, konsertlar qalay bo'ldi? Konsertlar zo'r bo'ldi. Yerda ham shaddim muxlislarim bor ekan. Ona jonim degan qo'shig'im bor-u. Yerda ham o'sha arabski tango bo'lib yayrayapti ona jon. Boshqacha qilib aytishyapti ona jonim. Demak, san'atim mani Dubayga ham yoqqanda xalqiga, to'g'rimi yo'm? Albatta, albatta. Shayxlar bilan birga o'tirib gaplashib o'tirdik, bor-u. Endi yaxshi qo'shiq, yaxshi xonanda u qayerda bo'lishdan qat'iy nazar albatta muxlisini topadi. Anvar aka? Siz qaysi qo'shig'ingiz mana Ko'ngil ko'chalari soundtrack bo'lsa kerak, ha? Juda ham mashhur qilgan qo'tarona. Ko'ngil ko'chalari ham juda ham mashhur qilgan, keyinchalik Maftuna, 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 kelin qizg'aldog'im, oy boldog'im, sensan o'zing oppog'im, lolo yonar yanog'im, maftuna, maftuna kelmasin. Mana shu maftuna ham juda ham menga juda ham katta reklama bo'lganda endi. Tushunarli, tushunarli. Abdulla aka, mashhur qilgan mana ikkita akalarni qo'shiqlari eshitdik, mashhur qilgan qo'shiqlari Abdulla Qurbonovni juda ham ko'p qo'shiqlari bu xalqqa mansur bo'lgan. Lekin ichida o'zingiz sezgan, o'zingiz bir mana rostdan mana shu qo'shiq meni Abdulla Qurbonov darajasiga yetkazdi degan bir fikrga olib kelgan qitarona. Endi arabski tangoni eshitgan bo'lsangiz kerak. Uni eshitmagan bormi? Arabski kiyimlarni kiyib olib shunday deb qo'shiq aytib, qolaversa qo'shiqdan keyin ham yaxshigina olqish olib, mana shu Istiqlol mana saroyimizda xalqni yoniga chiqib arabski tangolarni aytib, qolaversa mana Farog' akam Zokirov O'zbekiston xalq artistlari, to'g'rimi yo'q Akmalxon? Ular bilan ham bilmam baxtni, bilmayman siylovmi sevgi, surishtirmas mo'ylovni, mo'ylovni sevgi, mo'ylovsiz ham uylansam, uylansam bo'lar, dangillatib to'y qilgim, to'y qilgim kelar. Ay, Abdulla bilan yana ham Abdulla bo'lib ketdim-da Akmalxon.
Juda yaxshi, juda yaxshi. Abdulla Qurbonov albatta, endi ko'p sizni xalq orasida onalar kuychisi, onalar haqida albatta ana shu onajonimni so'rashdi. Biroz asli u taronaga to'xtalamiz. Muhabbat kuychisi Anvar aka Sanayevga keldi. Anvar aka, juda ham ko'p qo'shiqlaringiz, mashhur qilgan qo'shiqlaringiz, lekin ichida barmo o'zingizni bir dilingizga o'tirgan endi bizni birovlardan nikamimiz bor. Ey juft halolim, ne g'amimiz bor. Aytasizmi? Davom etamiz. Bek choy xomiligi ostida choy ustida dastur e'tiboringizga havola etilmoqda. Hurmatli tinglovchilar, dasturimiz Bekbollar Abdulla Qurbonov hamda Anvar G'aniyev va Anvar Sanayevlar. Kirilla ko'pchilikka manzur bo'lgan bugun mana mehmonimiz o'tirdi. Abdulla Qurbonovni onajon qo'shonlardan bir shingil aytib bersa. Anvarga sizchi? Bemal aytib olamiz. Narga Anvar aka sizchi? Endi qo'ldan kelgancha aytamiz. Endi Abdullajon ham o'zimizni kelamiz. Bemalol ayta olamiz. Aytolmaysizlar, umuman aytolmaysizlar. Bu onajon bu dard bilan ichkiri. Anvar akamdan eshitdim, G'aniyev. Qani balki bular aytarlar. Biz juda ham yaxshi aytamiz. Endi qani. Onajonim, siz mehribonim. Onajonim, siz husbonim. Manimcha ko'ngil ko'chalariga o'xshab qoldi. Ko'ngil ko'chalariga. Adil aka o'xshadimi Anvar aka G'aniyev? Yo'q, umuman o'xshagani yo'q. Mana Anvar aka sana o'zingiz sanat etsin Anvar aka eshitsin qani. O'xshar bo'ling Anvar aka, o'xshar bo'ling, chunki yonida turibsiz muallifi. Onajonim, onajonim, siz mehribonim. Munisa ham dardashim, mitin bardashim. Ma ha ha kami manu, ane mene ken me kiri bar. Dard bilan ichkiriydi, ona jonlanma yuragingizda bo'lish kerak. Jon mehribonlarim. Marhamat, endi original baba, original lekin. Original, endi originalda mehribonlarimiz, ona jonlarimiz aytishadi-yu, qalbimiz nuriga nabadi ko'klam. Bizga dono ona yorligidandir. Ammo bu dunyoning go'zalligi ham dunyoda onalar borligidandir. Onani qancha hurmat qilsang, shuncha kam. Ona bor dunyo go'zal, ona siz dunyo zimistondir deydi Akmalxon. O'zingiz eshitdingiz shu qo'shiqda. Birozdan so'ng bu yerda haligi ovoz yozish studiyada yozgan original variantni eshitamiz. Hozir jonli ravishda Abdulla Qurbonovdan onajon taronasi, marhamat. Onajonim, siz mehribonim. Onajonim, siz husbonim, munisam dardoshim, mitin bardoshim, onajonim. Men Abdulla aka, baribir siz Anvar aka Sanayev jufti halolimni aytolmaysizmi baba onajon? Men mana aytolaman. Ayting, qani Abdulla Anvar aka eshiting. Bizni birovlardan nikamimiz bor. Ey juft halolim, ne g'amimiz bor. Anvar aka o'xshadimi? Yo'q, umuman o'xshamaydi. Qanaqa bo'ladi? Bizni birovlardan nikamimiz bor. Erkalab aytish kerak-da. Erkalab, ha? Ha. Aha. Demak, har bitta xonanda mana o'zini qo'shig'i bir original-originalda birinchi ijrosi. Yo'nalishiga yetmaydi, men bilaman, bilmayman. Tushunarli. Choyda ichinglar. Hurmatli tinglovchilar, dasturimiz Bekbollar Abdulla Qurbonov, estrada xonandalari Anvar G'aniyev va Anvar Sanayev desam adashaman. Bugun dasturimiz mehmon Sherzod Boymurodov. Endi hurmatli tinglovchilar, hozir biluvdi deganlar paydo bo'lishi mumkin. Sherzod Boymurodov, assalomu alaykum. Rahmat, salomatmisiz? Qadamingizga qasanot. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Sizning muxlislaringiz bir ajoyib suhbatdan bahramand bo'lyaptilar. Mana Abdulla Qurbonov, Anvar G'aniyev, Anvar Sanayev ovozlaridan bahramand bo'ldilar. Mana original Sherzod Boymurodov o'zlarini ovozlari. Endi radioni ko'rasiz o'rda Sherzod. Oila jahonda mas'ul radioda balki kimlar ishongandir. Nima bo'lgan taqdirda ham beg'araz hazillarimizni yomonlik yo'lmaysiz, kayfiyatingizni ko'tarish edi xolos, hurmatli tinglovchilar. Eng asosiysi bek choyi shohona lazzat dasturxoningiz, choyda iching. Endi o'z haqingizni to'xtalamiz. Mana shuncha san'atkor taqlid qildingiz ovozini. Bu ko'pchilikning qo'lidan keladigan narsa emas, taqlid san'ati. Xafa bo'lmaydimi xonandalar?
Vaksinja. Albatta endi o'zingizni yosh xonandalarni taqlid qilmaysiz, katta-katta xonandalarni taqlid qilasiz. Ular juda ham xursand bo'lishadi. Qolaversa konsertlarida ham chaqirishadi. Kelib bir ishtirok etib keting deyishadi. Chunki ularga ham bir reklama desam adashmaymanda. Birinchi kimni taqlid qilgansiz? Birinchi taqlid qilganingizni esda olasizmi? Birinchi rahmatli ustoz san'atkor Nabrahimov. Qani? Qo'ldagi yangi harakat qilaman. Marhamat. Xo'sh, bo'lsa qizal bo'lmasa, tabay kerdik qizlar. Bo'lsa sharob bo'lmasa, tabay kerdik qizlar. Tabay ker yulduzlari oyga o'xshash deydilar. Hurmatli alohallar, aziz alohallarimiz, abas egalar. Men sizlarni kollektivimiz nomidan, kiyrochilar nomidan, shaxsan o'zim nomidan, chin yurakdan ushbu qutlug' ayyom bilan